endi tolibon hukumatining bosh vaziri o'rinbosari iqtisodi o'rinbosari mulla abdulg'ani birodar safaridan so'ng tolibon bir e'loniya sodir etdi albattaki bu safarni ular ancha muhim deb atadi bu o'zbekiston va afg'oniston o'rasida do'stlik va iqtisodiy hamkorlikning yangi bobi deb ta'rifladi birodar janoblarning e'loniyasida aytilishicha bu nafaqat o'zbekiston va afg'oniston balki boshqa mintaqa mamlakatlari uchun ham ancha muhim bir qadam bo'lgan uning aytishicha bu bozor orqali afg'onistonning mahsulotlari نه فقط ویزبیکستان بلکه باشقا مملكت هم olib boriladi u yerda qayta ishlab chiqiladi shuningdek tijjorlar u yerda bemalol boradi aytib o'tish joizki bu markaz bundan oldin foydalanishga topshirilgandi lekin bugun rasman ochilish marosimi bo'lib o'tgan mana tijorlar u yerga bemalol boradi degan iborani ishlatdingiz demak aynan afg'on tijorlari uchun u yerda qanday imkoniyatlar yaratilgan endi muni o'zingizga ma'lumki tolibon hokimiyatga kelgandan keyin afg'onlar uchun ayniqsa tijorlar uchun vizalar cheklanib qoldi bu uh, tujorlar uchun uh, katta muammo bo'lgani aytilgandi endi buna vizasiz tuorlar uh, uh, dam uh, bu yerda bu yerga safar qila oladi keyin o'n kun u yerda qolishlari mumkin u yerda albattaki 400 yuz do'kon bor mehmonxona bor shuningdek sog'liq markazi bor keyin dam olish makonlari bor keyin boshqa bir masala buki afg'on tijorlari keyin shu savdo sotiq bilan shug'ullanayotgan odamlar u do'konlardan ham foydalanish mumkin do'konlarni kiroya olib o'z mollarini qo'yish mumkin o'zbekistondan mol olib keyin afg'onistonga o'tkazish va afg'onistondan mol olib borib u yerga nima saqlash va sotish imkoniyatlari paydo bo'ladi albattaki bu afg'on tijorlari uchun va afg'oniston uchun katta bir imkoniyat imkoniyatlar haqida gapirar ekanmiz o'tgan hafta o'zbekiston bosh vaziri rahbarligida hayat kobulga kelgan edi aynan ana shu ham ikki tomondagi savdo aloqalarining kengayayotganidan dalil bo'lsa kerak albatta ki tolibon hokimiyatga kelgandan keyin o'zbekistonning bu yuqori darajadagi hayoti shu bosh vazir nimasida keldi u tolibon mas'ullari bilan qator muloqotlarni o'tkazdi keyin bu muloqotlar jarayonida ikki nuqta besh milliard dollarlik kelishuv bitimni tolibon muqomlari bilan bu imzoladi albattaki bu uh, kelasi uch yilda bu bitimlar osta sekin amalga oshishini aytdi va tolibon ham o'zbekiston davlati bilan o'z aloqalarini chuqurlashtirishga e, harakat qilyapti mana endi so'nggi uch yilda bu e, necha hayat kelib ketdi ham afg' tolibon tomonidan va ham o'zbekiston tomonidan